kirib kelmoqdilar. Marhamat, to'yla muborak bo'lsin. Aziz mehmonlar, qadrli do'stlar, davomiy Yulduraz Qarsiyeva bilan oqshom kechamizni chin ma'nodagi shohi va malikasi go'zal kelin kuyovlar Jo'rabek Zulfizarni to'yinglar muborak bilan davraga taklif qilamiz. Marhamat. Albatta, hurmat va ehtirom bilan barchalarimiz o'rinlarimizdan turgan holda azizlar, hurmatli xonimlar va janoblar, to'yimiz boshlanish arafasida hurmatli kelin kuyovlarni taklif qilamiz. Bas bir. To'ylar muborak. Toyana bo'lsin har holda olim tan bo'lajonma ya Rahmatishigin mashramga ochdi sendan davo sinay Alloh kim sendan davo sinay Alloh kim to'ylar muborak ey do'stjon to'ylar Toy hala bolsun ay arhanim Dalay bejonam bo'ldim. Ko'rdim
sıcağım Hayal olsun her halde olma Gelin ki o baktı üçün bir karsayla bozsa San'atın joqilib torigim yashaydi ko'niki borigim mehmon kulsam to'kadi borini dasturxonigim to'y bo'lsa hofizning uyidim avvalambor o'zbekona lutfilam mana shu Beruniy elida qadrostigim nomi bilan mashhur bo'lgan orzu atalmish payizli to'yxonaga bugun yaxshi niyatlar bilan qadam ranjida qilgan barcha aziz hurmatli mehmonlarimiz mezbonlarimiz uzoq yaqindan tashrif buyurgan Aziz insonlarımız, qadamingizga hasanotlar bo'lsin. O'zbekona lutfingizla barchaga assalomu alaykum deb qolamiz. Xush kelibsizlar bugungi unutilmas payizli ertaknamo bo'lgan chiroyli kecha barchaga muborak bo'lsin. Qadamingizga yana bir bora hasanotlar bo'lsin. Assalomu alaykum aziz mehmonlar, quvonganimizda quvonib, quvonchimizga sherik bo'lib, qimmatli vaqtlarni ayamasdan bayram qo'shib kelganidan ham qaramasdan bugun chin yuragidan tashrif buyurgan Aziz mehmonlarga assalomu alaykum. Xush kelibsizlar hammalarga bu to'y, bu bayram muborak bo'lsin. Ko'rishganimizdan bog'ayapti, xursandmiz. Albatta, albatta elimizda mana shunday bir mahobati hamda tarovati bilan dovru qozongan orzu tantanalar saroyida ko'rib turganimizdan xonimlar va janoblar sizlarda benihoya xursandmiz. Barchangizga assalomu alaykum deb qolamiz. Ko'taringki kayfiyatlarda boshlangan to'y va tantana muborak bo'lsin deymiz. Bugun azlar e'tirof qilganimizdek ko'rib turibsizlar. Chin ma'nodagi konsert dasturiga xush kelibsizlar. Yana bir bora ukajonimiz Jo'rabek Zulfizar bilan qo'shaqaringlar baxtli, taxtli bo'linglar. Elni yoriga yaraydigan, ota-onasiga qaraydigan chin ma'nodagi mustahkam oilani mustahkam qo'rg'oni bo'linglar. To'y boshlar hozirgacha kamarbasta bo'lib, mosuv xos ravishda bel bog'lab xizmatda turgani bugun orzulari, armonlari Tilaklari ushalayotgan bugungi baxtli otayu baxtli onam Ismoiljon otamiz Gulposhaxon onajonimizni yana bir bora suyukli farzandlarini oila talmish muqaddas maskanga qo'yayotgan bugungi chiroyli qadami bilan yana bir bora davrada turgan ustozlarimiz chiroyli shogirdlarimiz bilan ularni qizg'in muborakbod qilamiz. Jo'rabek baxtli bo'lishga majbursiz ukajonim shirindan shakar solih solih farzandlar yaratgan egam sizlarga nasib ro'za ilasin yana bir bora baxtli unutilmas ayyomingiz davrani to'ldirib turgan yosh o'g'ariga birdek muborak bo'lsin. Albatta Dushobek keling bugun qanchalik ta'rif qanchalik maqtov kam shunday ekan Alimovlar oilasiga bu to'y bu bayram muborak bo'lsin ko'rishganimizda yana bir bor xursandmiz. Albatta bugungi to'yimizni qahramonlari hali ertagona deb aytib o'tdingiz ertagimizni qahramonlari Ismoil akani Gulposh opani ahli qarindosh oila a'zo manaman degan hammangizni chin yuragimizdan tabriklaymiz va to'yimizni qirol va qirolichasi Jo'rabek va Zebuzar hayotingiz hamisha shunday chiroyli va hech kimnikida uchramaydigan antiqa hayot sizlarga bo'lsin yangi yil arafasida yangi hayotga qadam qo'ymoqdasizlar
hamisha hayotingizda har bir kuni yangilik bo'lsin. Har bir niyatlar ijobat bo'lsin. Bu bayram, bu to'y, bu visol oqshomi muborak bo'lsin. Ismingizga monand Jo'rabek Zebu Zar doimo boshlaringizdan sochilsin zar. Albatta mana shu tantana saroyimizga 7dan 70 yoshgacha ko'taringki kayfiyatlarda tashrif buyurgan. Qolaversa bir shunday fayzli to'y tantana mehmoni bo'layotgan azizlar, barchangizga ko'taringki kayfiyat tilaymiz. Qolaversa mana shunday bir katta elga farzandini baxtli kunini dasturxon yozib nishonlayotgan xonadon egalariga Ismoil akamiz hamda Gulposhsha onamizga to'ylar muborak bo'lsin deymiz. Ilohim mana shunday bir baxtli kunlarni baxtli shodiyonalarni nishonlayaptiki, shu kunlarni sababchilari munosib qirol va qirolichalari kuyugitimiz Jo'rabek, kelini qizimiz Zulfizar butun umriga bir-birlarini sevib-sevilib, har nafasida baxtini his qilib, mana ustozlarim ta'kidlab o'tdiki, ertakona hayot deyildi, tarix zarvaraqlariga bitilayotgan ilk sevgi romanlari tillarda, nafaqat tillarda, dillarda doston bo'lishligini tilab qolamiz. Azizlar, barchangizga to'ylar yana bir bor muborak bo'lsin deymiz. Demak, bugun qancha gapirsak, qancha ta'riflasak, qancha yaxshi niyat, qancha yaxshi istiklarni, chiroyli, betakror niyatlarni yo'llasak, shuncha kam ustoz. Shunday ekan, an'anaga sodiq qolgan holda har bir ajoyib davrani, har bir chiroyli, go'zal, unutilmas marosimni, chiroyli to'y davrasini aziz, hurmatli, mutasaddi rahbar insonlari davramizni boshlab berishlari shart va zarur bo'ladi. Shunday ekan, davraga mamnuniyat bilan mana shu ajoyib elni bir-biriga didori shirin bo'lgan, mehr oqibati abadiy bo'lgan ajoyib mutasaddi insonlarimizni davraga mamnuniyat bilan mikrofon qarshisiga chaqirgani bo'lar edik, iltimos qilgani bo'lar edik mana shu ajoyib unutilmas faizli go'zal kechamizni chiroyli tarzda bizga boshlab berishlarini. Marhamat, el boshlarimiz keling, qadamingizga hasanotlar bo'lsin, mahallangizdagi bugungi unutilmas faizli go'zal ayyomlar sizga muborak bo'lsin. Davradagi mehmonlarga chiroyli yaxshi niyatlarni, qolaversa ikkala yoshni bugungi baxt kamoli bilan chiroyli unutilmas go'zal to'ylari bilan tabriklab, ajoyib davrani bizga boshlab bersangiz muborak bo'lsin. Xush kelibsiz yana bir bora, marhamat. Rahmat katta. Qutlug' bo'lsin, uzoqroq quvontirsin. Mana shu keldimizning Ismoil ukamizning xonadondan qo'ygan ilk qadami qutlug' qadam bo'lsin. O'zi bilan birga baxt, omad, quvonch olib kelgan bo'lsin. Jo'rabek bilan yulduzlashib qo'sha qarib eng bir baxtli oilalardan birisi bo'lsin. Ismoilni yana bir marta tabriklaymiz. Kelindi Jo'rabekni, xudoim bularning umrlari uzoq bo'lsin. O'zlaridan ko'paysinlar. Qancha farzandga ota-onalikni Xudoyimdan so'rab bergan bo'lsa, shuncha farzandga ota-ona bo'lib yursinlar Xudoyim. Mana shunday kunlar shu yerda o'tirgan hammangizga nasib qilsin. Xudoyim shu o'g'il yo'qqa o'g'il, qiz yo'qqa Xudoyim qiz bersin. Bergan farzandlarning ham hammasini umri bilan, baxti bilan, zamoni bilan mehr-oqibatli qilib, payonli qilib, elga, kunga, xalqimizga, vatanimizga bir halol xizmat qiladigan farzandlar qilib bergan bo'lsin. Mana yangi yil arafasida shunday qutlug' kunlarda mana to'ylarimiz, bayramlarga ulashyapti. Kelayotgan 2019 yil ham hammamizga qutlumorak bo'lib, baxtli, omadli, quvonchli, ushalmagan orzularimizning ushaladigan to'ylar yili bo'lsin. Bir-birimizni to'ylar bilan, yaxshi kunlar bilan qayta-qayta tabriklash nasib qilsin. Hurmatli o'rtoqlar, mana bugun elimizning faxri nafaqat Beruniy elining, nafaqat Qoraqalpog'iston, balki O'zbekistonning faxri mana elimizdan chiqqan ulug' san'atkor, el ardog'idagi san'atkor janob Rasul ukamiz bugun xizmatimizda. Bizlarning tilagimiz mana shunday qutlug' kunlarda, shunday chillaxona, to'yxonalarda mana shu ukamizning Xudoim umri uzoq bo'lsin, qo'shqani bilan qo'sha qarisin, obro'yi, martabasi bundan ham baland bo'lib, mana shu Beruniy elining dovrug'ini nafaqat O'zbekiston, balki mana O'rta Osiyoga tarqatib yurtdi. Xudoim shu jahonga tarqatishda ham katta muvaffaqiyatlar tilaymiz. Mana onasi ham xizmatimizda, sizlarning ham Xudoim san'atingizga san'at, ovozlaringizga ovoz qo'shilib, martabalaringiz baland bo'lib, mana shunday yaxshi kunlarimizda elimizning xizmatini qilish nasib qilaversin. Yana bir marta tabriklayman, qutlug' bo'lsin. Rahmat elboshimiz, chiroyli ta'riflar bilan, yaxshi niyatlar bilan yana bir bora sizni bugungi unutilmas chiroyli mahallani yaxshi kuni bilan muborakbod qilamiz. Salomat bo'ling. Demak, aziz mehmonlar, qadrli do'stlar, elboshimiz mana ajoyib tilaklar bilan oqshom kechamizni bizga boshlab berdilar.
Jo'rabek, ukajonim, baxtli bo'ling. Shirindan shakar farzandlar ko'ringlar. Mana nihoyat ota-onangizni uylan nag'malardan qutilyapsiz. Siz qutilmadingiz, endi tutildingiz. Turmushni mushtiga zarb berish kerak. Bu yo'lda sizga omad hamisha yor bo'lsin. Yaratganning o'zi boshingiz uzra madadkor bo'lsin. Jo'rabek ukajonim, erkak kishi aytar ekan. 20 yoshga kirganida men sevganim siz yasholmayman der ekan. 40 yoshga kirganida men bu ayol bilan yasholmayman der ekan. 60 ga kirganida men buni hech narsa qila olmayman der ekan. 80 ga kirganida men bu siz hech narsani uddalay olmayman der ekan. Siz kelin bilan suyikli yoringiz bilan 100 ga kirganingizda ham qo'sha qaringlar, davri davron suringlar, baxtli bo'linglar. To'p-to'g'ri tarislab o'tdingiz, aytganingizdan ham ziyoda, balki biz o'ylaganimizdan ham ortiqroq kelin-kuyovlarimiz murodiga yetsinlar. Jo'rabek Zulfizar xonim, baxtli bo'linglar deganlar bir qarsanglar bo'lsin. To'yimiz ochiq deb e'lon qilindi. Boshladik ruxsatingizlar bilan. Albatta, kelin-kuyovlarimizga asrlarga tatigulik, baxtu saodat tilab qolamiz. Ilohim ularni baxtli shodiyonalari, baxtli hayotlari, har bir lahzalari tillardan tillarga o'tib, asrlardan asrlarga yetib bursin deymiz. Ana endi ustozlarni izimi bilan albatta ruxsat bersalaringiz, kuyigitimiz Jo'rabek akamizdan iltimos qilamiz. Kelin qizimiz Zulfizar xonning yuzlaridagi zar pardalarni albatta musiqa sadolari, guldiroz qarsaklar bilan birgalikda ochib qo'yishingizni iltimos qilamiz. Marhamat. Sevgi qandayin tuyg'u, sevgan odam bilarman. Ishqning vafolari bor, yo'q jafolari bor. Yo'l qilar, ado qilar, yo'q shohni gado qilar. Sevgi lazzatli uyqu, sevgim yoqimli tuyg'u. Ikkala yosh muhabbatlaringiz bir umrga, abadiy umrboqiy bardavom bo'lishini yaratgandan tilaymiz. Marhamat sizlarga ijozat beramiz. Chiroyli tarzda o'z taxtiravonlaringizni egallab olsanglar. Navbat desam ustoz ananaga sodiq bo'lgan holdan oqshom kechamizni kirish qismini o'zlarining chiroyli navolari bilan bir emas ikkita chiroyli istiqlol sarbon karnay surnay ansamblning chiroyli navolaridan birgalikda bahramand bo'lamiz. Omad sizlarga yor bo'lsin, baxtlimiz.
Rahmat, salomat bo'linglar. Ko'rib guvoh bo'lganingizdek, bu to'ylarga kimlar quloq solmadi, kimlar demaysiz. Ana shunday chiroyli lahzalardan orzu havas qilganlarni soni qancha demak, ana shunday baxtli kunlarga hammani yetkazsin kimniki o'g'li bo'lsa. Jurabekdek chiroyli kuyov bo'lishgan, kimlarni qiz farzandlari bo'lsa, Zulfizar xonimdek chiroyli kelin bo'lishgan nasib ro'zaylasin. Karnay surnay istiqlol guruhiga, sarbon guruhiga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz va Alimovlar oilasiga yana bir bora bu bayram, bu to'y, bu shalgan orzu havaslar muborak bo'lsin deymiz. To'g'ri ta'kidlab o'tdingiz ustoz, chunki bugun davrada nafaqat karnay surnay ansambli, qolaversa san'atkorlar zanjiri davrani to'ldirib, mos ravishda bel bog'lab xizmatga shay bo'lib turibdilar. Demak, qaysi chiroyli marosimga yuzlanamiz? Biz marhamat, ana shu orzu tantanalar saroyi xizmatchilari tomonidan qolaversam, ajoyib afsonaviy, betakror, benazir, bebaho, beqiyos bo'lgan chiroyli sahna bezaklari tomonidan tayyorlanadigan ajoyib piramidaga navbat berar ekanmiz va albatta ikkala yoshi baxti kamoli uchun atalgan ajoyib to'rt shirinligi hoziru nozir qilingan kelin dugonalar, kuyov navkar do'stlar chiroyli tarzda ikkala yoshni silan qo'llab-quvvatlab tursanglar. Albatta azizlar, barchamiz guvohi bo'lganimizdek o'zbekimiz arab sadolari Istiqlol karnay surnay guruhi, mana ustozlarim ta'kidlab o'tdiki, sarbon karnay surnay guruhi ijrosida bugungi to'yimiz mutlaq ochilganidan darak berdi va ustozlarimiz bilan birgalikda bugungi to'yimizda eng unutilmas va esdan chiqmas lahzalari ertakona onlarini albatta kelin kuyovlarimiz ularni do'stlari dugonalari bilan birga nishonlash arafasidamiz. Shunday ekan, hurmatli kelin kuyovlarimizni esa maxsus shirlik to'rtlari qarshisiga hurmat va ehtirom bilan chorlab qolgan bo'lardik. Barcha mehmon mezbonlarimiz guvohligida shirlik to'rtlarni o'z qo'llari bilan kesa bir-birlariga tortiq qiladilar. Undan keyin esa mo'jizaviy piramidalarimiz hozir nozir qilingan. Bir guruh ijodiy jamoalarimiz mana shu to'yni fayzli o'tishida beminnat xizmat qilishmoqda. Albatta, demak, Dilshodbek Ahmadjon, keling birgalikda bosqichma bosqich eng kutilgan intiqlik bilan baxtli lahzalarni hamda ular uchun bisyor qilingan sir sinoatlarga boy bo'lgan kechani birgalikda guvoh bo'lamiz. Albatta, asl studiyasining guvohligida. To'g'ri ta'kidladingiz, demak, Jo'rabek Zulfizarxon, agar rasmga tushib bo'lgan bo'lsanglar, bugun sizlar chin ma'nodagi davramimizni qahramonlari sizlar. Sizlarga hamisha omad yor bo'lsin. Yaratganning o'zi boshlaringiz uzra madadkor bo'lsin. Marhamat, iltimos qilgani bo'lardi. Kuyov navkar do'stlar, kelin dugonalar, ikkala yoshni davramimiz markaziga olib kelsanglar, ularni baxti kamoli uchun atalgan ajoyib to'rt shirinligini chiroyli tarzda o'z qo'llari bilan kesa bir-birlarini baxti kamoli uchun ulashib qo'yishadi va albatta davrada qadr ostagan afsonaviy betakror piramidani o'z qo'llari bilan chiroyli tarzda esda qoladigan darajada ijro qilishadi. Bugun boyam ta'kidlab o'tdik, davrada ustoz san'atkorlar zanjiri judayam bisyor. Agar malol kelmasa, mana shu marosimdan keyin biron ketini estradamizni yorqin yulduzli vakillari ijrosidagi bir-biridan ajoyib dilxush taronalarga va albatta ajoyib sho'x sho'x navola bilan oqshom kechamizni davom ettiramiz. Nima deysiz? Albatta, mana shunday bir yorqin lahzalarga barcha mehmon mezbonlarimiz, hurmatli xonimlar va janoblar, albatta bevosita guvoh bo'lishlarini istasa, kelin kuyovlarimiz tomon diqqatini qaratishlarini iltimos qilgan bo'lardik. Biz ham ustozlarimiz bilan kelin kuyovlarimiz tomon yaqinroq boramiz. Nishon akamiz, yuring ustoz. Albatta, shunday bir yorqin lahzalarga asal studiyasi mehmon mezbonlar bilan birgalikda biz ham guvoh bo'lamiz. Hamin shahar doim kelin kuyovlar bir-birlarini sevib-sevilib qardoqlab, oila atalmish muqaddas qo'rg'onning munosib egalari bo'lib yurishni nasib ro'zaylasin deymiz. To'g'ri ta'kidlab o'tdingiz, demak, an'anaga sodiq qo'ygan holda bugun dasturni buzib olamiz. Shoshmay turing Jo'rabek. Sizlar ham bir zumgina shoshmay turinglar. Sevgingiz o'zaro kelishuvga, o'zaro chiroyli unutilmas bir umrga yetadigan muhabbatga asoslanganmi kuyov turam? Hava. Aniqa? Shubhangiz yo'qmi? Kelin bir umrga mana shu yoningizda turgan chiroyli bashang kiyingan, kerak bo'lsa san'atkordan er bo'lmaydi degan gaplar bor, to'g'rimi? Bir umrga juft halolim deb qabul qilasizmi? Aniqmi?
Demak sizlarga ruxsat o'z qo'linglar bilan yulduroz qarsinglar bilan yoshlarimizni qo'llab-quvvatlaymiz. Marhamat, o'z qo'llari bilan chiroyli tarzda to'rt shirinligini kesib qo'yadilar. Omad sizlarga yor bo'lsin, kelin dugonalar, sizlarga ham omad tilab qolamiz. Kiyonavkar do'stlar, qo'llab-quvvatlaymiz birgalikda. Bo'lmasa bitta narsani eslab o'tamiz, davranovchilar, hurmatli ota-onalar, kichkintoylarni olsanglar, to'y to'ydek bo'lsin, mahallada dudu gap bo'lsin deydi-ku. Olinglar bolalarni, iltimos. To'y hali juda ham chiroyli o'zgacha o'tadi, shuning uchun hech kim hech kimga xalaqit bermaslikni so'raymiz. Albatta o'rinlarni egallanglar hamma. Kelin kuyovlar tayyormisizlar? Bellashuv qilamiz. Qani kuyovga Jo'rabek tomon menimcha qarsanglar zo'r bo'lsa kerak. Kelinimizga to'rt tegizda qarsanglar bo'lsa, qiychulay eshitmayapti, kamlik qiladi. Ana Abi kelin kuyovlarimiz bildiroz qasanglar bilan qo'llab-quvvatlantiringlar azizlar. Marhamat. Albatta hayotlaringiz mana shunday bir shirli to'rtida ishonar bo'lishini tilayman. Jo'rabek Alimov g'olib bo'ldilar. Tabriklaymiz. Endi siz yana ketib bosqichma-bosqich. Davom etamiz. Davrani ochinglar. Ikkala yoshli piramida qarshisiga. Lutfan taklif qilamiz. Jo'rabek ukajonim suyukli yoringizni qo'llardan yetinglar. Piramida qarshisiga sizlarni taklif qilamiz. Kelinglar marhamat. Omad sizlarga yor bo'lsin. O'zlarining bejirab, behiyos, benazir, bevafo bo'lgan ajoyib afsonaviy sahna bezaklari bilan tayyorlangan chiroyli, unutilmas, go'zal lahzalar. Piramida sizlar uchun hozir va nozir qilingan. Omad sizlarga yor bo'lsin. Bu davlat turib birga esda qoladigan daqiqalar. Asal studiyasi sizlarga ham omad yor bo'lsin. Zamon bilan ham nafas o'p kelayotgan tezkor xizmatlari bilan. Birgalikda. Albatta azizlar, iltimos davran ochib berishingizga iltimos qilaman. Operatorlarimizga xalaqit qilmasdan shunday bir yorqin lahzalarda tasviriy jarayonlarda bevosita xizmat qilayotgan Asal studiyasi azizlari. Ochinglar. Hali qarsanglar bilan qo'llab-quvvatlab turamiz azizlar, qarsanglar bilan kayfiyatlarni ko'targan holda. Diqqat-diqqat e'tiborni kelin yo'liga qarataman, chunki eng zo'r, eng unutilmas, takrorlanmas, siz sog'ligiga boy bo'lgan kecha har birimiz uchun orzu savas kimgadir muqaddas. Demak, ana shu muqaddas lahzalar, orzu savasli onlar hammaga muborak bo'lsin. Azizlar, diqqat e'tiborni qarasamiz, musiqalarni pasaytirilgan holda, chunki ushbu qadaqlarni ham to'y navbatiga ham so'z navbatiga kuyovni va kelinni guvoh do'stlarga bermoqchimiz. Marhamat, e'tibor sizlarga. Diqqat sizlar uchun. Marhamat. Do'stimizga baxt tilayman. Baxtli bo'l. Yaxshilab ko'ringlarmi? Jurek, do'stim, baxt tilayman. Baxtli bo'l. Hamisha shunda o'ynab kulaverasan. Idolan xizmatini beraverasan. Tabriklayman. Rahmat san. Baxt tilayman kechki. Baxt tilayman, mahmud bo'l.
Rahmat, guvohlar, omon bo'linglar, ezgu o'tilinglar, chiroyli, go'zal, samimiy istaklar sizlarga hamroh bo'lsin. Demak, Jo'rabek Zulfizarni davrida yolg'iz qoldirsanglar, davradagi yoshlarimiz kelin tomon va albatta kuyov tomon davrani ochinglar. Afsonaviy muhabbat qasri, yurak qasri sizlar uchun hozir u nozir qilingan. Suyikli yoringizni qo'llardan yetinglar. Hayot yo'lingizdagi ilk oilaviy raqsga muhabbat kuylariga ajoyib valsga taklif qilamiz. Demak, shogirdimiz Ahmad chiroyli tarzda hozirlarga e'lon qiladilar. Marhamat. Uzr so'raymiz yana bir bor va azizlar, kelin-kuyovlarimizga romantik onlarni taqdim qilish uchun badiiy maydonchamizda o'zlarini repertuaridagi eng sara kuy qo'shiqlari bilan tashrif buyurgan albatta maxsus qolaversa professional darajadagi skripach yigitlardan tashkil topgan Xursand akamiz boshchiligidagi Alixon guruhiga navbatni beramiz. Kelin-kuyovlarimiz uchun romantik onlarni taqdim qilishadi. Marhamat.